Rahmat. Bugun G'uzor tumanini Qo'shtepa qishlog'idagi Qo'shtepa Jizda bo'ldik. Ikkinchi marta juda ham zo'r joy. Bu yerda mana shu joy mehmon kelganimda bolalar taklif qilishgan edi. Bugun boshqa qishloqda yurgandim, qayerga boramiz dedi, sizlarga yaqin ekan, yana Jizga boraylik dedim. Chunki haqiqatan zo'r. Bu yerda asosiy yo'l ekan, Surxondaryodan kelayotgan mashinalar o'tadi bu yerda asosan. Surxondaryodan kelayotgan hamma mashina mana shu ko'p to'xtar ekan, chunki ovqati mazalik. Mana shu G'uzor tumaniga kelib qolgan odamlarga taklif qilaman, chunki Qashqadaryo go'sht pishiradigan yurt. G'uzorda esa eng mazali go'shtni mana shu Qo'shtepa qishlog'ida pishiradi. Taklif qilaman. Hammaga assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, Nurli Karvon akamiz Cho'mishli qishlog'ida syomkalarni tugatdik. Hozir biz Qo'shtepa Jizga kelganmiz. Bir Qo'shtepa Jizini ta'mini tatib ko'rsinchi. Bu akamizni ko'rganlar bo'lsa, kommentariy yozib, videoga like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Qo'shtepaliklar bormisizlar?